Yoshlar ishlari agentligi va Xalq banki hamkorligidagi mutolaa loyihasi doirasida tayyorlandi. Xoinlar millatni qilganda talosh, haqgo'ylar zulmga bo'lganda duchor, xolislar sukutga g'arq bo'lsa nochor, men xayol suraman. Itlar ohuvlarni talab tolmasa, ko'rlar oydinlarni solsa zulmatga, jonimni tika olmay ulug' millatga men xayol suraman. Men xayol suraman, shukrona aylab, kunlarin qaritgan tunlar qoshida, bog'dan alaflarini quvlolmayotgan, gullay olmayotgan gullar qoshida. Faqat xayolimda bir yorug' yurt bor, uning nomi Turon, 5000 yil avval Qashqir terisini yopingan alplar g'ururin sinchlarga qalab tiklagan. Bu sukutni tinglab dodlaydi moziy, yovqurlar avlodi yovga qur tikkach, ko'krakka sanchilar bir achchiq yozuv, 500 yillik g'aflat qonlariga o'tgach, bu qonlar bulg'andi. Dodlaydi Chingizlar, Timurlar dodlar, Shayboniylar dodlar, Boburlar dodlar, dunyoni tizlatgan jahongirlarining qonlari sachragan tomirlar dodlar. O jonim, uyg'ongin, asrlik mudroq, yopishgan tomiring uzib tashlab o'z, g'ullar soyasimi gardaningdagi, soyalar qo'rg'onin buzib tashlab o'z. Ega chiq, dunyoning 4 burjidagi tarixlari qum tortgan qal'alaringga, inonsang bo'ladi bag'ringda ma'yus, xayol surib yurgan bolalaringga. Deb qolay, qol qolay, sotaman ketaman. Deb qolay, olasan. Onasi o'lmagan kim bor? Xudo yo'qiga sadaqa qiling. Men bir davlat devonaga rahim qiling. Bir burtanonga zor bo'ldim. Sadaqa qiling. Farzandingizdan daram tutmang. Bunaqasi Xitoyda ham, Amerikada ham yo'q. Deb qoling. Nima sotyapsan, birodar? Berma. Ha? Vatan. Urma deganing. Vatanni ham sotib bo'lar ekan, ahmoq. Qaysi vatanni sotyapsan? Qaysi vatanni deysan? Shu sen tilanib yurgan vatanni-da. Aytanam tushunardik. Meni vatanimni otasi o'lmagan kim bor? Onasi o'lmagan kim bor? Shu taskin, shu tasalli, shu jazosi o'lmagan kim bor? O'tar davron, ketar davron, mening holimga ko'p hayron, o'zi yer dovrug'i osmon bu elni bilmagan kim bor? Jahon xoqoni erdim, endi burda non tilangayman,
Hanuz tuproqlarim yovlarga dasturxon tilangayman. Haqiqatdan burib yuz turfa xil yolg'on tilangayman. Hanuz Parvardigorimdan bu elga shon tilangayman. Bukilmas tiz, egilmas bosh, ulug' iymon tilangayman. Haqiqatga yuzin yuvgach, tag'in yuksalmagan kim bor? Mening boshimda o'ynar bu siyosatla ishim yo'qdir. O'zim ming qo'yli boydayman, kamomatla ishim yo'qdir. Bolamning erki pullangan tijoratla ishim yo'qdir. Nechuk nomimga aytilgan haqoratla ishim yo'qdir. Yorug' dunyoda holimga qarab bir kulmagan kim bor? Bu yonda o'z tilim kuygay, sharorlar o'zga tillarda. Uning 4 fasli kuz bo'lsa, bahorlar o'zga tillarda. Tashib o'zbek degan nomni sotarlar o'zga tillarda. Meni qullikka tirkovchi qarorlar o'zga tillarda. Elu tilni sotib so'ng, el va tildan qolmagan kim bor? Mening haqqim talon aylab o'tar dunyoda xoinlar. Mening umrim qorong'uda yurar yalloda xoinlar. Vatan injularin yulmoqda shoda shoda xoinlar. G'anim yoqdan kelur do'stday bu dushman zoda xoinlar. Mening rizqimga Alloh shoh, talashmang poda xoinlar. Oyog'i toptagan tuproqqa ko'zi to'lmagan kim bor? Xiyonatlar içinde ko'z ocholgan millat o'lmaydi. Zulm poyida qulluqdan qocholgan millat o'lmaydi. Tafakkurdan tugunlarni yecholgan millat o'lmaydi. Asl farzandlari undan kuch olgan millat o'lmaydi. Qonun emgan zuluklardan kecholgan millat o'lmaydi. Yana bizday tanazzulni taraqqiy o'ylagan kim bor? Otasi o'lmagan kim bor? Onasi o'lmagan kim bor? Shu taskin, shu tasalli, shu jazosi o'lmagan kim bor? Otasi o'lmagan kim bor? Sen o'zingdan o'zing nima deyapsan? Ha? Turqinga bir qara. Bu ahvolingda kimni nimaga ishontirmoqsan, ha? Bu yerda meni aytganim bo'ladi. So'zim so'z, gapim gap. Meni kimligimni bilasanmi? Ha? Men qonunman. Uqdingmi, so'dak? Tilimni tiyganman, ko'zlarim hushyor. Zamon doim qaltis, hech kimga sirmas. Lekin yuragimda o'kinchim bisyor, menga baribir emas. Jimman holbuki, ne ham o'zgarardi mening so'zimdan. Qo'rqmayman adashib ketishdan, lekin qo'rqaman o'zimdan. Hukm farmolar aytganlari aytgan bo'lgan zamonda, alarining ko'nglini andak og'ritib so'zlasang yomonda. Kimda qamchi bo'lsa shundadir farmon. Xushomadgo'ylarning barmog'i bolda, biz esa qimtinib rahmat aytamiz, yaxshi odamlarmiz har holda. Tilimiz bor, ba'zan burro bo'lamiz. Madhiya to'qiymiz topganda fursat. Taomlanib bo'lib rahnamolardan Fotiha tortishga so'raymiz ruxsat. Bilamiz yetmaydi bizda jasorat. Ojizlik bitilgan tanglayimizga rahmatlar aytamiz, tinglab haqorat tilimiz yopishgan tanglayimizga. Go'yo ichimizda haqni uqqanmiz, yoddan chiqqani yo'q kimliklarimiz. Qarang, qoplab yotar butun moziyni jimliklarimiz.
Ha, shoir. Shoir bo'lsa nima bu? Ha? Shoir deganlari shahiddir, xunsiz. Uchinchi dunyodir, kunduzsiz, tunsiz. Bola kabi kular, biroq ko'zda yosh. Bola kabi yig'lar, va lekin unsiz. Shoir qanotiga o't ketgan qushdir, unga don ko'rsatmang, bering osmonni, to yonib bo'lguncha yorishsin olam, yana kuydirmasin kuygan jahonni. Bir jom u, azob ham baxt ham quyilgay. Har kim masu, hech kim bo'lib tuyilgay. Shoir bir kichilik millat doimo, millat shoiridan boshlab so'yilgay. Bu shoiring, bu shoirning qo'ldan nima keladi? Bu dunyoda pul gapiradi, amal gapiradi. Yo zo'ring bo'lsin, yo zaring bo'lsin bu dunyoda. Keyin odamga o'xshab yashaysan. Bo'lmasa senga o'xshab kafangado bo'lib o'lib ketadi shoiring ham. Yo'q, bu dunyoni she'r o'zgartiradi. O'zgartiradi. Ayting, axir she'r o'zgartiradi bu dunyoni, to'g'rimi? Nega jimsiz? Ayting, o'zgartiradi-ku. Siz axir dunyoni yanada go'zal bo'lishi uchun, yanada chiroyli bo'lishi uchun she'r yozasiz-ku. Nega jimsiz? She'r ayting. Ha, shoir, jimliklaringiz mavzularini qoplab yotibdimi? Hech bo'lmasa, shoirning she'rlaridan o'qing. O'qing. Mana, oling. Shoirning she'rlaridan o'qing. Nepsan? O'zing tilanchi bo'lsang, pul sotish kerak-ku. 3 so'm pullik bo'lib qolasan, ahmoq. Yo'q, bu dunyoda hamma narsa pul bilan o'lchanmaydi. Ha, o'lchanmaydi. Oling, oling, shoirning she'rlaridan bahramand bo'ling. Kafangado bo'lasan. She'r mutlaq muzaffar. She'r mutlaq muzaffar zamon oldida. She'r makon izniga bo'ysunmas. Bir asr ilgari yotlar belgilab ketgan sarhadlarni tap tortmay buzib, u dadil hayqirar Turkistonman deb. U jirkanch siyosat changalida ham metaforalarga belangan holda ozodlik haqida kuylar bemalol. U kamon abrular ishvasiga qul. Yolvorsa aruzning biror bahrida har ishva, har sitam, har visol, har vido ortida tajalli etar yor. Yorilgan kurtakday fosh bo'lib asror lamakon ayrilib ketar makondan. Yoki 12-asr Shirozda, yoki 13-asr Kunyoda, yoki 15-asr Hirotda, yoxud 18-asr Balx dori ostida makon sarhadlari qilday uzilgay. She'r hur, Reichstag dunyoni qatliam qilishga mutlaq ovoz bilan chekkanda imzo. Bertolt Brecht bo'lib kuylaydi Berlin, Berlinning ovozini bo'g'adi Gitler. She'r Madridda isyon qiladi Lorka shaklida. She'r Toshkentda isyon qiladi Cho'lpon shaklida. She'r Ichan qal'ada kezinar, xaloyiq o'ylaydi Muhammad Rahimxon Soniy kechki sayrni ixtiyor etdi deb. She'r hayqirar baxti Feruz ilagar, topsam visoling davlatin, so'zdurin bazmingda aylay, ey suxandonim fido. Fido. She'r fido dunyoning ko'zi o'ngida. Attor do'konidan uchib chiqqan Simurg o'ziga o't qo'yar she'r kabi. Bir she'rdan 1000ta she'r bo'ladi paydo. Qanoti qirqilgan qushlar havoda ilonday sirg'alib borayotganday. Bugun she'r haqida o'ylasam, bugun shu shaklsiz, vaznsiz, mavzusiz she'rimday zamonda bir shoir izlayman. Shoirlar Shirozda, shoirlar Kunyoda, shoirlar Hirotda, shoirlar shahidlar xiyobonidagi
Biz qurmoqchi bo'lgan maishatgohlar ostida terilib yotibdi qator. Biz esa shoirning soyasi kabi she'r haqida o'ylaymiz. She'r aslida xavfli terroristdan ham. Eng avval o'zini yaratgan shoirni portlatar. Shoirning ichidan gul otiladi tashbihlar shaklida. Dunyo tosh, dunyo qum, dunyo muz, shoir gul ekadi dunyoga. Axir hayotda ham eng chiroyli gullar mozor boshidagi gullar emasmi? Quchoq gullar terganim va keltirib senga berganim. Bilasanmi? Dunyodagi eng chiroyli gullar qaysi ekanligini aytaymi? Ayting. Ana. Sen olgan gullar. Chunki u gullar borishi mumkin bo'lgan haqiqiy egasining qo'liga bordi. Keting. Nima bo'ldi deysiz? Siz yolg'onchisiz. Gulingizni ham olib keting. Men qachon yolg'on gapirdim, tushunmayapman. Axir hayotda ham eng chiroyli gullar mozor boshidagi gullar emasmi? She'rda boshqacha sayrab, hayotda boshqa qasam ichasiz. Keting. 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 Ket deysan. Yo'lim yo'q. Dunyoning barcha yo'llari ilonday meni bo'g'mishdir. Ket deysan, ortimda faqat g'am qolgan, g'am ichra yo'qolgan izim o'tmishdir. Undan yurib bo'lmas, tovonim kuyar, bu g'amdan sahrolar bo'lmishdir barpo. Qumlarida qumg'on qaynatsa bo'lar, yurakni qumg'onday qaynatar sahro. Sen esa ket deysan, yurak o'rtanar, ismingni duoday takrorlar betin, sog'inch ko'zlarimga obdon o'rganar, sog'inch ko'zlarimga tashlaydi o'zin va cho'kib ketadi bu achchiq ko'lga. Bu ko'l chayqaladi hatlab o'zanin, ko'rmaysan ko'zimda dunyoday ulkan sog'inchning jasadi suzib yurganin. Sen yana ket deysan, men ko'p bor ketdim, goh o'zimdan ketdim, goh dildan ketdim, goh aqldan ketdim, tentakday besar, yo o'tdan, yo suvdan, yo gildan ketdim. Ruh ketdim, jon ketdim, havoday ketdim, sen quloq osmagan sadoday ketdim. Tavbam dargohida qoldi ishq so'rab, mendan yuz burmagan xudoga ketdim. Sen esa ket deysan, qoldimmi o'zi? So'z qoldimi ishq deb yolvoradigan? Agar sen ham quvsang, ketguday bo'lsam, dunyo qolmaydi-ku men boradigan. Sen esa ket deysan. Ay suygulim, bizning g'amu bardoshimiz ham birgadir. Ishq o'ti yondirgan shamu quyoshimiz ham birgadir. Ko'z yoshimiz ham birgadir. Ko'zlar piyolasida lim. Ay suygulim, na arz borul dunyoga kim ko'ngil ekan dunyoyimiz. Bu tan hokidan dil degan oltin olar kimyoyimiz. Ko'ngilda nechuk ikkilik tanho ekan Allohimiz. Mijgon xati imloyimiz, ko'zlar o'qurlar andajim. Ay suygulim, xatti nikohni naqshlagan naqqoshimiz ham birgadir.
Hicron tunining oylari evoh to'lin kelmish ekan. Sen kelmasang bu jonima qanday o'lim kelmish ekan. Shunday so'lim kelmish ekan, shunday so'lim kelmish ekan. Kelmishlaring rost bo'lsa gar ming o'limdan ham so'lim. Ay suygulim, sen bor esang, men yo'q esam, sen yo'q esang, men bor esam. Ketgin desang, kelgin desam, ketgum desang, kutgum desam. Bu ishq siru asrorini ko'klarga irg'itgum desang, bu dard ila ozorini ko'ngilga berkitgum desam. Kelmoq u ketmoq bahsida taloshimiz ham birgadir. Sevdim dedi, umrida bir rost so'zladi sayron dilim. Dunyoyilar nazdida shu bir rostimiz yolg'on dilim. Ey yor, sening ko'chang iti bo'lsinmi shu jayron dilim. Sen holiga hayronsan-u, o'z holiga hayron dilim. Mushkul dilim, oson dilim, abgor dilim, osmon dilim. Sevdim tamom ishqing uchun bo'lsin fido bu jon dilim. Sarson diling, sarson dilim, ay suygulim, ay suygulim. Ay, nima qilmoqchisiz? To'xtang. Nima qilmoqchiman? Axir ketdingiz-ku, ketamiz-da. Yuzimga so'raverasizmi? Qayerga ketamiz? Axir ko'chmasak bo'lmaydi, nega tushunmaysan? Nimaga ko'chish kerak? Tushuntirroq gapiringni. Bo'lmasdan tushunmaysan, ha? Axir biz ko'chib yashaymiz-ku. Bu dunyodan bu dunyoga ko'chamiz. Yo'rgakdan beshikka ko'chamiz, beshikdan kravatga ko'chamiz. Bog'chadan maktabga, maktabdan universitetga, keyin esa qishloqdan shaharga ko'chamiz. Men o'qimaydi, men o'qiman. Ko'ngillarni ko'chamiz. Buncha yaxshi. Ha? Nimasi yaxshi? Hozir yangi joyga ko'chishimiz kerak. Narsalarni yig'ishtirib bo'lib ketamiz. Hali al-misoq ham kelmasdan burun, 40 yillik yomg'irlar yog'masdan qadim, hali arsh toqiga topmasdan o'rin, loyimga ko'chirdi ruhimni rahim. So'ng ma'lum buzildi muqaddas taqiq, bo'g'zimdan gunohni tupurdim o'qchib, sendan ey xayollar ichra eng aqiq, eng oliy hukmga bo'ysunib ko'chdim. Va shundan boshlandi bu eski safar. Goh otda, gohida piyoda ko'chdim. Qadardan qadarga to qadar haddan ortiq ko'chdim, ziyoda ko'chdim. Qazoda bo'g'izdan ko'chgan unman men, rahimdan uzilgan chinqiroq sasman. To'fonda kemaga ko'chgan Nuhman men, kemadan zaminga ko'chgan Yofasman. Men o'sha Musoning ko'chman chiqqanmi? Mal'unlar fitnasi qadar qadimman. Men o'sha nabiysin chor mixga tang'ib haqdan botil sariq ko'chgan qavmman. Butlardan butlarga ko'chdim Xudo deb. Poklandim pok zotning fitratlarida, biroqda ko'chdim goh haq sari yo deb. Madinaga ko'chdim hijratlarida. Bir bo'lib, 100 bo'lib, 1000 bo'lib ko'chdim, hindu bo'lib ko'chdim, xun bo'lib ko'chdim. Ko'chmanchi qonimga bo'yab tuproqni tong bo'lib, kun bo'lib, tun bo'lib ko'chdim. Tug'laru, yalovlar yutdi ko'chkilar, qancha nasllarni yutdi ko'chkilar, ko'chkilar bilan birlashib qonlardan qonlarga o'tdi ko'chkilar. Ko'chkilik holim ham qolmadi oxir. Bu daydi ruhimdan tonarman dog'i, imillar tobora qadami og'ir, buyuk sarsonlikning mayda urvog'i. Va hanuz yelkada chorig'i azal, eski ko'chkilarga g'arib taqlidan mamlakatlar bo'ylab ko'chaman bu gal, muhojir shaklida, migrant shaklida. Qishloqdan shaharga ko'charman to'p-to'p, tiriklik ko'chirar har kun ming ko'yga. Ishdan ishga ko'chdim, yana ko'chdim ko'p ijara uylardan ijara uyga. Sovigan qahvoday kunlar faraqsiz,
Ularni erinib xo'plarman mana, g'aflatga ko'chdim men nursiz, sharafsiz, gunohdan gunohga ko'chdim Rabbana. Dildan dilga ko'chgan qadr xayr xo'sh, she'rdan she'rga ko'chgan hislar alvido. Muqim qoladigan nimang bordir xo'sh, ey mening ko'zimdan ko'chkinchi dunyo. Bu mayda safarlar qachon qariydi? Hech biri arzimas yonib o'chishga. Ruhim, armonlaring u kun ariydi. Ruhim, tayyormisan buyuk ko'chishga? Ko'chish! Ko'chish dedingizmi? Ko'chish. Axir bu meni eng sevimli mashg'ulotim. O'zimni tanishtiray. Jamila. Nima? Bugun men ko'chib bormagan joy, men kirib bormagan eshik yo'q. Ishonavering, yo'q. Chunki men ko'pchilikka kerakman. Mana misol uchun siz Falastinga borganmisiz? Sizchi? Bormagansiz. Hech qaysingiz bormagansiz. Bormaysizlar. Chunki u yerda urush bo'lyapti. Urush. Kecha ko'z o'ngimda bir ona bir onasiga 5 ta farzandini tuproqqa qo'ydi. Bir kunda 5 ta bolasidan ayrildi bechora onaizor. O'tgan kuni bir oylik chaqaloqning onasi tasodifan vafot etdi. Bu! Endi chaqaloqni uzoq yashamaydi. Chunki uni hech kim topolmaydi. Pastda bidonlar orasida qolib ketgan. Bularni hammasini sababchisi menman. Men! Lekin nimaga hech mendan qo'rqmaydi bular? Nimaga bunchalar qattiq ishonishadi? Nega bularga hech narsa bo'lmaydi? Nega? Qobilning joniga qasd qildi Qobil. Qotillik yuz berdi ilk bor ochunda. İlk bor haq hukmini chiynadi botil. Qarg'a go'r qazishni o'rgatdi unga. Karbaloda oqdi Husayn qoni, Yazid dunyo fitna ko'rsatgan edi. Ummat bir-birining olganda jonin qarg'a go'r qazishni o'rgatgan edi. O'tdi qancha tug'lar, xochlar, saliblar, ma'sumlar qonidan hilol qizardi. O'tsada Ayyubi ibn Validlar qarg'a odaticha mozor qazardi. Bugun ham haq degan jonlar jabrida, mazlumga tikilgan dunyoning dori, ularning qalqoni iymon, sabrdan, yolg'iz Xudo bo'lar yolg'izning yori. Bu dunyo Falastin, bu dunyo G'azo, bunda adolat ham zolimlar tomon, ojizlar boshida aylanar qazo. Qarg'alar go'r qazib yuribdi hamon. Bu shunday o'yin. Ko'p qo'g'irchoqbozi. El uchun har nega bo'lursan rozi. Hakamlar holingga qarab hukm o'qir. Yengilsang terrorchi, yengolsang g'ozi. Bu meni kamtarona xizmatlarimdan bittasi xolos. Men Ukrainada shunday olov yoqdimki, bay. Uni o'chishni bugun hamma bitta men istamayman. Lekin faqat men istasam meni o'chadi bu olov. Ungacha yonaveradi. Hidi bergacha kelayaptimi? Siz hech narsani bilmaysiz. Hamon chaydor, u boshladi birinchi, bu boshladi birinchi deysiz-ku. Aslida hamma xudoni men boshlayman. Lekin meni hech kim ko'rmaydi. Mazza. Nima dedi
Hammasini ko'rib turibman, dunyo. Barcha qabihlikka yetadi fahmim. Qurbon bo'lganlarga achindim, ammo tiriklarga ko'proq keladi rahmim. Molotov kokteyli kabi otilgan, nafrat qutqaradi dilni hadikdan, xaloskor maqomin olgan qotil va ozodlik niqobin kiygan qullikdan. Kurashni istar, zulm uyquni, ikkisin hech zamon teng qilib bo'lmaydi. Qudratli lashkarni yengish mumkin-u, qudratli millatni yengib bo'lmaydi. Zolimni alqagan g'ofillar esa istayman uyqudan uyg'onishini. Har urush isbotlar bir mushkul kelsa, vatandan eng avval kim tonishini. Siz meni yaxshi tanimayapsiz. Mayli. Oxirgi marta yana urinib ko'raman. Mana misol uchun siz o'zbeklarsiz, to'g'rimi? Har holda o'zbekcha gaplarsizlar. Mana bu Amudaryo. Amudaryoning narigi tomonida Afg'oniston. Mana shu Afg'onistonda qancha o'zbek bor bilasizmi? Bilmaysiz. Buni hatto Afg'oniston hukumati ham bilmaydi. Chunki sanash imkoni yo'q. Bosh urushdan chiqmagan xalqni sanab bo'ladi. Aslida sizga Amudaryoning narigi tomonida nima bo'layotganini umuman qizig'i yo'q. Tolibon deysiz, boshqa deysiz, lekin hech narsani bilmaysiz. Hammasini men bilaman. Men sizni mana shu Amudaryo bilan qoq ikkiga o'rtadan ajratdim. Qalay? Qoyilmi menga? Zolimlarning kelganda ro'zi. Ne muqaddas tug'ular bosildi. Bu tuproqqa ozodlik so'zi mardlar qoni bilan yozildi. Gohi tig' ham o'tmaydi jondan. Bo'yin egmas sultonu bekka, Afg'on keldi Afg'onistondan, so'zlarining yarmi o'zbekcha. Jonimgacha botmasin nega bu diyorning budu nobudi, yurtga ko'ming degandi Bobur, Kobulgacha keldi tobuti. Biz unutdik ulug' Xuroson, necha shonli davlatlaringni, G'aznaviyning g'aznalari-yu Boyqaroning sarvatlarini. Turkistonning nobob beklari saqlolmagan qutlug' xazina, men ham seni asrolmayapman, ko'zlarimni to'sdi ajina. Necha taxtlar bo'ldi yustiban, qulab tushdi necha ustunlar, Temuriylar, Shayboniylarning izin bosdi qancha do'stumlar. Yovgoh nayza, goh miltiq bilan zug'umlarin sochaverdilar. Xalq erk deya jon beraverdi, podsholari qochaverdilar. Uzatmagan qo'llarim qondir, netay xoliq bersa jazoni. Xufton cho'kdi sharif mozorga, Termizgacha keldi azoni. Yilda bir bor eslab nomini, anglolmadik biroq Fig'onin, Navoiyning devonigacha sizib kirdi shahidlar qoni. Bir parchamni yulqilab otdim, endi borlik menga uyatdir. Kim ko'ksida xiroti yo'qdir, demak unga Navoiy yotdir. Senga nima deydi nokaslar? Senga nima deydi nokaslar? Ichim to'la isyon oqadi. Turkistonning qoq o'rtasidan Amudaryo hayron oqadi. U tomonda millatning, erkning, ozodlikning tutqunlari bor. Nomusini erday qo'ragan o'zbekning mard xotinlari bor. Qo'llarimda qizil xarita, maydalangan ko'zgu singari, yov otiga yemish tashiydi, tarqab ketgan Temur lashkari. Tobirlik yo'q, borlik ham yo'qdir. Bu g'aflatga qo'ymay turib chek, noming aytib she'r o'qiyotgan shoiringni kechirma o'zbek. Shoiringni kechirma o'zbek. Qoyil. Menga yoqdi. Meni har bitta gapimga bittadan javob she'r beryapti bu shoir. O shoir ekan. Yana bir she'r ayting.
maslahatini eshitaylik. Bu pulni olov deng. Bu qushni qafas, qoyani jarlik deng, sizga ijodat. Ayting, umringizni tikkan bu dunyo nimadan iborat? Tuporni hajr deng. Botirni maddohni haqgo'y deng. Haqgo'yni xoin, xoinni botir deb qilinglar e'lon. Shunday yashang doim. Bizni oltin atang, chiqmasdan bizni. Balkim yo bu kashfdan qolsin hayratda, donoga mingdan siz nodonning chisin ishoning albatta. Ishoning, aytgan har so'zingizga siz so'zlang. Ruxsat, aytsam deganligini men bilib olishim juda ham zarur. Siz uchun haqiqatni Sen kimsan? Jaloliddin Manguberdi. Jaloliddin Manguberdi. Sen hali yo'qmisan? Men seni allaqachon o'lib ketgansan deb o'yladim. Butun boshing mo'g'ul qo'shinga qolmagan ishni, ya'ni seni tinchitishni men gapladimda xursand bo'lib yurgandim. Mayli, zarari yo'q. Men baribir seni ildizingni qo'yib turaman. Seni-chi, o'z askaringni qo'li bilan o'ldirtiraman. Lekin qaysar chiqding sen yigit? 10 yildan urishasan. Butun dunyoni zir titratgan qo'shinni yenga olmasligingni o'zing yaxshi bilasan-ku. O'jar bo'lding. Sen maliki xo'jand bo'lding. Menla sarson ko'char bo'lding. Bolamizdan kechar bo'ldik. Yorimizdan kechar bo'ldik. Borimizdan kechar bo'ldik. Jonim oqar jayxun bo'lib, joning oqar sayxun bo'lib, Chingiz kelar bosgan yeri ashk xun bo'lib, kim nomusdan mahrum bo'lib, kimdir qolar mahkum bo'lib, tomirlarim qaqshab ketar, hayqiraman majnun bo'lib, vatan qolsin, vatan qolsin. Anov yongan gurganchmi yo, unda yotgan bir ganjimi yo, qo'llarida yov yalovi, to'ni kafan, shayxim kubro. Donishidan tongan elga kelgan balo ketmas qazo. O'zing asra yo iloho, o'zing asra yo iloho. Vatan qolsin, vatan qolsin. Otam qochsa yurtni tashlab, onam yursa fitna boshlab, inim oqshoq poylab yursa izlarimdan tig' taroshlab, qayga boray ko'zni yoshlab, qayga boray dilni g'ashlab, peshvolari yursa oshlab, botirlari jonni tiksa, bizchi ketsak jangga boshlab, vatan qolsin, vatan qolsin. Holing shumi Xorazm yurt, gohi xor yurt, goh azim yurt. Senga solsam gar razm yurt, to'rt tomoning jang, razm yurt. Istaganim toj u taxtmas, istadim yurt, istadim yurt. Gulga cho'msin istagim yurt, nurga cho'msin istagim yurt. Vatan qolsin, vatan qolsin. Vatan nadir? Vatan shuldir. Sulton uldir, zobit uldir. O'z ahdiga sobit uldir. Temur Malik, shamshiringni quchib uxla. Tushingda ham yovni o'ldir. Tushingda ham yovni o'ldir. Vatan qolsin, vatan qolsin. Mungli ko'zlar mo'ltiradi, najot kutib o'ltiradi. Noahil el
rishvagar el dushmanini kuldiradi. Dushman bizga tengsiz emas. Evoh bizni Chingiz emas. Bitta xoin o'ldiradi. Bitta xoin o'ldiradi. Biroq o'lim so'ngso'z emas. Vatan qolsin. Vatan qolsin. Vatan qolsin o'g'lim. Vatan omonat. Uni himoya qilish endi sening navbat. Oq podsho Turkistonni bosibdi. Erta indin Toshkentga yetib kelarmish. Amir Lashkar Alimqulbek bu yurtning erkagi jangga chiqsin deb jar soldirdi. Ona, biz yolg'iz emasmiz. Buxorodan madad kelguncha dushmanni yer ishlatamiz. Shungacha Toshkent darvozalarini ochtirmas etamiz. Iloho, aytganing kelsin o'g'lim. Iloho bu parokanda yurt birlashsin. Amin. Birlashmadi gumroh shohlarim. Vatan deya necha jon ketdi. G'anim bir kesdi ohlarim. Chimkent ketdi, Turkiston ketdi. Bir tizdi mardlarni jangga. Bu vatanda yo'qmi boshqa ul? Titroq kirdi yog'iy badanga. So'ngra o'qqa uchdi Alimqul. Biz tirashdik toki bir xoin o'ris poyin o'pmoq tiladi. Nido qildi o'q tekkan joyim. Buxorodan madad keladi. Ha, ojizmiz. Ha, ochinaxormiz. Miltiqlarga qarshi ha mushtum. Biroq bizlar bir sarbadormiz, biroq bizlar emasmiz tushkun. Biz o'lamiz. Kim ham qoladi? Biroq bizim bo'lar qutlug' jang. Buxorodan madad keladi. Sarbozlarim, ungacha chidang. Bardosh qancha bo'lsa erk shuncha. Qo'ldan bermang aslo alarni. Buxorodan madad kelguncha ochmasak bas darvozalarni. Qattiq qo'ring ko'ngil o'rdani. Shu pok yurtga bo'lib munosib. U qulasa qulaydi aniq. Erlar ori, ayol hayosi. Bo'zingizdan o'tgan har qultum suv g'animga shaylasin yaroq. Hayqirmoqqa kuchingiz bo'lsin, Buxorodan madad kelgan choq. Boqib ko'zi nigoronlarga bir achchiq o't yoqdi tanimni va o'yladim qo'rqoq xonlarga kuni qolgan Turkistonimni. Afsus yana nafs erkdan g'olib. Toptab g'oziy mayitlarini yov qo'liga tutdilar oxir. Shoshning oltin kalitlarini bosh egmasdan olmoq ham sharaf. Yov tig' urdi titrab mo'ylari. Buxoroning yo'liga qarab so'nggi bora erkni o'yladim. Buxorodan madad keladi. Buxorodan madad keladi.
Buxorodan qanday madad kelsin? Buxoroda Buxoro qoldimi? Men kim? Buxoro amiri, Amir Muzaffarxon o'g'li Abdumalik To'ra. Dushman yurtimga chigirtkadek yopirilib, egallab kelishini tomosha qilib turay. Yo'q. Atrofimga o'zbekning yovqir beklarini yig'ay. Urus generali Kaufman Buxoroga yurish qilishidan foydalanib, sohibqiron Amir Temur poytaxti Samarqandni egallash uchun yurish qildim. Eyvoh! O'z otam, o'z hukmdorim Kaufman bilan urushdan qo'rqib, mening hujumim haqida unga ma'lum qilibdi. Endi bu yurtda menga bosh ko'tarib yurish isnot. Ketdim. Ketdim. Kaufmanga bosh ekkan Dixon. Ketdim. Otam edi o'sha xon hayhot. Ketdim Hisor, G'uzor, barbod Turkiston. Qullikda to'ralik isnotdir, isnot. Ketdim. Samarqand ham ketgandi qo'ldan. Quladi Shayboniy, Temur tug'lari, 1000 yillik chiroqlar bulg'andi kulga. Yuvuqsiz izlardan tuproq yig'ladi. Ketdim. Xon dushmanga izimni sotdi. Yo ota, Buxoro tiz cho'kdi kammi? Men qanday amiri bo'lardim axir? G'animga qulluqlab turgan vatanni. Ketdim. Bu osmonning yarmi tilingan, minora kalonga tekkan tizlari. 92 bog'li o'zbek elimdan bitta beli bog'liq askar izladim. Yo vatan, men-ku o'lib ketarman shundoq. Ruhim burg'ulari baland cho'ng kelar. Men-ku bir qo'shinsiz to'raman, biroq mening jangchilarim mendan so'ng kelar. To'ram, bizdan so'ng kimdir chiqarmikin, ha? Bizni kimdir eslaydimi? Bizning xonimizni kimdir talab qiladimi? Chiqadi, Arslonim. Chiqadi. Men onamni holini bilolmay ko'z yumayapman. Lekin vatan uchun joning fido bo'lsa, to'kilgan har bir qoning uchun 1000 karra bergan sutimga roziman deb tuzatgandilar. Agar mana shunday onalar bo'lsa, yana shunday avlod albatta keladi. Biz ularni tushlariga kirib uyg'otamiz. Agar shunday onalar hozir ham bo'lsa, bir avlod kerakdir. Osmonga boqib, yulduzlar tarixini chizguvchi avlod. Ko'zidan 1000 yillik anduhlar oqib, dunyoni bor rangda ko'rguvchi avlod. Bir avlod kerakdir. Bilmasin aslo haq so'zni aytmasdan turib o'lishni, do'stga qurbonlikni boplasin, ammo
eplolmasin yovga qulluq qilishni. Bir avlod kerakdir, umurtqasi cho'ng, bo'yin sunmaydigan, egilmaydigan, tizzasi tizzadan chopilmaguncha tizza bukmaydigan, yiqilmaydigan. Bir avlod kerakdir, irfonga tashna, ilmning mag'zini shimgan fitrati, pichirilab yashashni bilmasin, so'zi osmon u zaminni yursin titratib. Bir avlod kerakdir, javon mard bilga, yurt so'rash chekiga tushsa mabodo, bo'g'zidan burda non o'tmasin, elda bir g'arib haqqini etmasdan ado. Bu avlod keladi, olamni tutib, uyg'onar qonlarida mudroq zafarlar. Faqat halolmikan onalar suti? Faqat tozamikan pushti kamarlar? Faqat tozamikan pushti kamarlar?